Keçiriz. Yaxşımız. Telefoningiz chirog'i yonib qoldi, uzr. Chirog'i? Aha. Bilaman, o'zim yoqib oldim. Nimaga? Ha, hozir hamma yoqib yuribdi, shular deyishdi, yoqib yurish kerak ekan, shtraf solar ekan. Svet yoqmay yursa deyishdi. Yo, aka, uni mashinada hali haydovchilar shunaqa qilib yoqib yursin. Ha, haydovchilar yoqib yurish kerak. Men ham haydovchiman, mana yoqib yuribman. Yo, aka, mashinada yurganda yoqib yurish kerak deyishganda. Ay, mashinam yo'q bo'lsa qatta yoqib yuraman. Atak mashinaga chiqqanda, mashinada yurganda yoqib yuribman. Ammo, nima mashinami? Kimdir mashinasiga chiqqanda yoqib olyapman. Ha, bo'pti aka, uzr, men adashibman. Yo, muammo bo'lsa. Yo, yo, yo. Bemalol, bemalol aka. Ha, bemalol.